Assalomu alaykum. Bugun biz sizga Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan Termiz arxeologiya muzeyi haqida ma'lumot beramiz. Bu muzey Surxondaryoda joylashgan bo'lib, 2001-yilda ochilgan va u yerda 27 mingdan ortiq qadimiy eksponatlar bor. Muzey binosi zamonaviy uslubda sharqona me'moriy elementlar bilan boyitilgan. Muzeyda qadimgi Baktriya, Kushonlar, Yunon Baktriya va Arab xalifaligi davriga oid topilmalar mavjud. Arxeologik yodgorliklar asosan Fayoz tepa, Kampir tepa, Dalvarzin tepa, Qora tepa kabi yirik manzillardan topilgan. Muzey qadimgi tangalar kolleksiyasi Yunon, Kushon, Arab, Temuriy davrlarga oid bo'limlar bilan boyitilgan. Mo'g'ul istilosi davri ham alohida bo'limda aks ettirilgan bo'lib, vayronagarchilik va tiklanish jarayonlarini ko'rsatadi. Muzey ilmiy tadqiqot ishlarini olib boruvchi maskan sifatida ham faoliyat yuritadi. Muzeyda mehmonlar uchun gid xizmatlari, multimedia vositalar orqali tushuntirishlar mavjud. Termiz arxeologiya muzeyi UNESCO va boshqa xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlik qiladi. Termiz arxeologiya muzeyi bu O'zbekiston tarixining uzviy, boy va chuqur ildizlarini ko'rsatadigan kelajak avlodlar uchun bebaho xazinadir.